Mama qovog'i sap qo'ying. Nima o'ynallaring ekan? Kim keldi? Kim keldi? Kim bu? Aka. Aka, Jonoxir aka deb qo'ying. Ating. Necha bo'ldilaring? 5000 opa. Yo'q ya. 5000. Telefoningizni bering deng akadan so'rang. Telefoningizni bering deng. 5000. Voy dada pastroq. Pastmelar. Atib qo'ying, mana xola deb qo'ying. Pasu. Alo, deysizmi? Alo, deb qo'ying. Ata deb qo'ying, ata deb qo'ying, ata.